Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselam ala Resulullah. Savol. İnsan cismonan şugullanıp, gavda ve bilek musküllerinin çıkışıga şugullansa, uzunu qiynab qoyuşilge, bu bedenge zulüm yok ki hılkatı uzgatırsa nelerden ezibdiler. Bu meseleden eğer dar darmonlar bilen kavmatını çıkarıştı soru mahçup olsalar, ben onu aldım cevap verdim, bu narsa nacayız. Ama tabi surette insan şugullanıp, bakuvvet buluşunu kaskısa, bu narsa insonga badaniga gohida qiynab bir mashg'ulot qilishligi, badan tarbiya qilishligiga olib kelsa ham badanga zulm deyilmaydi. Aksincha, badanni chiniqtirish deyiladi. Inson xilqatni o'zgartirish ham deyilmaydi, balki xilqatga qaytish deyiladi. Inson semirib, yog' bosib, taltayib ketaverishligi bu xilqat o'zgarishligi deyiladi. Bu inson tabiiy xilqatga qaytyapti. Faqat bunda inson bir niyatni to'g'irlashligi kerak. Ya'ni bu odam gohida qomatni chiqarib riyoni qas qiladi. Hammaga maqtanib yuradi, kerilib keyin dimog'i ko'tarilib. Bu narsa musulmon kishiga yarashmaydi. Alloh taolo oyatda nima degan? Va la tamshi fil ardi maraha. Yerda kerilib yurma degan. Odamlar shunaqa ikki qo'li ko'tarilib qoladi, tomog'i ko'tarilib qoladi. Ozgina bir shug'ullanib. Unaqa qilib yurma yer yuzida degan. Innaka lan tahriqal arda va lan tablughal jibala tula. Sen bu yerni teshib kira olmaysan, oyog'ingni tepkilab urib yoki bo'yningni ko'tarib toqqa yeta olmaysan baribir degan. Bir insonsan maydagina. Ya'ni kerilma degan. Mana bu insonga yarashmaydi. Mana Qorun shunaqa qilib dimog'ini ko'tarib ketayotganda Alloh uni yerga yutqizdi. Qiyomatga qadar yerga botib boradi endi. Kibr qilib mamansiragani uchun. Bu narsa uchun o'rganmaydi. Shug'ullanmaydi. Yoki shunaqa bu olib keyin birovlarga zo'ravonlik qiladi, kuchini ko'rsatadi. Birovlarni mazharalaydi, keriladi, odamlarga jasadi bilan maqtanmoqchi bo'ladi. Yoki biror yigitlar qizlar oldida maqtanaman deydi. Shu bilan hammasi bir-biridan yomon niyatlar bular, xislatlar. Bular mu'min kishiga yarashmaydi. Alloh taolo buni munofiqlar sifatida keltirgan. Idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Ko'rib qolsangiz ularni ularda jismlari sizni hayron lol qoldiradi degan. O bir narsa bo'lib turadi. Kannahum xushubun musannada. Asli esa devorga suyalgan yog'ochdek degan. Bir tepsa yiqiladigan bir ichi pok bir yog'ochdek. Odamlar oldida kelishdan boshqaga yaramaydi. Sahobalar xurmon chaynab Abu Bakr radhiyallohu anhuga o'xshagan odamlar shim kiysa ishtonini belda turmasdi. Ana shunaqa insonlar bizga mana bu islomni yetkazib berdi. Shunday katta fatuhatlar bo'ldi. Shunaqa qat'iy azm qarorlik insonlar edi. Faqat bunaqa narsalarda zohiriga yana qaravermaslik kerak. Alloh taolo mana munofiqlar yoki kofirlar siratda aytgan, ya'lamuna zohiran minal hayati dunya. Ular faqat hayot dunyoni shunaqa tashqi sohasini biladi degan, oxiratdan yuz o'girgan insonlar degan, o'shalarga o'xshab qolmaslik kerak, vallohu a'lam.